Assalomu alaykum, qadrli Buxoro Yo'l va kanali obunachilari. Assalomu alaykum, qadrdonlar. Bizni internet tarmoqlari orqali, YouTube, Telegramlar orqali kuzatadigan aziz muxlislarimiz. Bugun yana bitta obyektimizni yakunlash jarayonida turibmiz. Bugun obyektimiz Qashqadaryo viloyati Kasbi tumani Kamlon mahallasida bo'lyapti. Mana bugun xonadon sohibi Abdurahmon akamiz yonimda turibdilar. Keling, Abdurahmon akamizdan batafsil ma'lumotlarni olamiz. Bizni xizmatlarimiz haqida, tafsilotlar haqida suhbatlashamiz. Abdurahmon aka, bizni xizmatlarimiz sizga ma'qul bo'ldimi? Забор larimiz haqida, xizmatlarimiz haqida. Avvalambor, assalomu alaykum barchaga. Mana 3 kundirki mana mehmonimiz bo'ldi, mana Buxoro viloyatidan, Shofirkon tumanidan tashrif buyurib, qimmatli vaqtlarini ajratib kelganlari uchun avvalambor rahmat. Mana xizmatlarni ko'rib o'tiribsizlar. Xizmatlar a'lo darajada bo'ldi. Men mingdan ming roziman. Lekin mana qishloqdoshlarimga shu anavini tavsiya qilaman. Boshqa nima deyman, shu guring. Abdurahmon aka, agar keltirgan mahsulotlarimiz, qilgan xizmatlarimiz ma'qul bo'lgan bo'lsa, qishloqdoshlaringizga, mahalladoshlaringizga bizni забор larimizni, xizmatlarimizni tavsiya qila olasiz demak, a, shunaqami? Albatta. Obunachilarimizdan iltimos qilamiz, kommentariyaga kirib, layk tugmachalarini bosib, забор qilmoqchi bo'lgan tanishlarga uzatamiz. Keyingi obyektlarga uchrashguncha sizlar sog' salomat bo'laylik. Rahmat, sog' bo'linglar. Iltimosim sendan, Alloh, inson kutar sendan panoh. Yigitni behuda burdini tukma, yo'qchilik kelganda qaddini bukma. Yigitga davlat ber, davlat yarashar, yigitga savlat ber, savlat yarashar. Gullagan chog'ida xazondek to'kma, yo'qchilik kelganda qaddini bukma. Yigitga davlat ber, davlat yarashar, yigitga savlat ber, savlat yarashar. Gullagan chog'ida xazondek to'kma, yo'qchilik kelganda.